Rossiya rasmiylari Zelenskiyni o'ldirmoqchimi? Peskov Kremlning maqsadini ochiqladi. Assalomu alaykum. Rossiya rasmiylari snayperlarining nishoni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyga qaratilganmi? Rossiya Federatsiyasi prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov Rossiya rasmiylari Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni o'ldirmoqchi ekanligi haqidagi xabarlarni to'g'ri emas deb atadi. Janob Peskovning so'zlariga ko'ra, Rossiya tomoni Ukraina prezidentining muzokaralarda ilgari surilgan shartlarga rozi bo'lishdan manfaatdor. Peskov Fransiyaning LSI telekanaliga bergan intervyusida Rossiya rasmiylari Vladimir Zelenskiyni o'ldirish rejalari haqidagi savolga javoban "Yo'q, bu to'g'ri emas" deb javob berdi. Ukraina prezidenti devoni rahbari maslahatchisi Mikhail Podolyakning so'zlariga ko'ra, Vladimir Zelenskiyni o'ndan ortiq marta o'ldirishga urinish bo'lgan. Hozirda Rossiya va Ukraina o'rtasidagi muzokaralar video formatda davom etmoqda. So'nggi yuzma-yuz muzokaralar 29 mart kuni Istanbulda bo'lib o'tdi. Ulardan keyin Rossiya delegatsiyasi rahbari Vladimir Medinskiy Kiyev bir qator masalalarga realistikliroq yondashganini aytgandi.